Bolasi, nevaram. Kim bu Askado? Ye, Sobir buvi? Ye, Sobir buvi. Siz o'zi menga askado qildingizmi? Askado emas, aksado qildim. A, nimadir qildingizda, bobojon, lekin odamni qo'rqitdingiz. Bobojon, nima gap, nima gap? Qayerda yuribsiz? Siz o'lmaganmidingiz? Haliyam shu ishni qilmoqdamisan? Ha, shu yerda ishlayapman, nasibaga yarasha biznescha. A, o'qisang bo'lmaydimi? E, menga nohaq kerakmi o'qish? Bobojon, ishchimiz, a? Siz nimaga keldingiz? Nimaga bobur, bobur deysiz? Xullas, senga judayam ko'p miqdorda meros qoldirgan. Что? Meros, To'xtang, какой meros? Meros. Bobojon, sirni oching menga, sirni oching, bobojon, ketmang. Meros. Siz kim, hokimiyatdanmi? Boburbek, sizmi? Ne, Boburjon? Xullas, Bobur, sizga juda katta miqdorda meros qoldirilgan. Ya qancha miqdorda shu, qancha miqdorda? Hozir tush o'm bo'lmasmish, o'm tush bo'lmasmishmi? Nima balo, og'ir bobom kirdi. E, bilmayman, men bilan yuring. Ya boraman, qayoqqa boray? Ya yuring. Ya qayoqda, taksida boramiz. Ya siz meni qayoqqa olib keldingizmi? Chorsu bozorimi? Xuddi o'zi. Chorsu Gold Center. A, bu muncha zo'r, bu qasrmi, akajon? Tamam, tushundim. Manga meros mana moshinchami? Ya akajon, mana shu Nexia 3 manga bobom meros qilganmi? Yo'q, boboy sizga Chorsu Gold Centerda meros qilib qoldirgan. Серьезно? Mana shu qasr mangami, akajon? Sizga. Jar, a moshincha kimga? Moshina xaridorlarga aksiyada o'ynalyapti. Kim agar Chorsu Gold Centerdan tilla olsa, moshinani yutish imkoniyatiga ega bo'ladi. Zo'r o'ylabsizlar. Bugundan boshlab bu yerda men xo'jayinmi? Bunaqa o'yinlarni ko'proq qilinglar. Kerak bo'lsa g'olibga mashinani o'zim topshiraman. Yozing buyruqda. Xo'p, xo'p. Давайте. Ya o'zi ochilyapti-ku. Ya, mani pasportim yo'q, pasportim yo'q. Sizga pasport shart emas, xo'jayin. Ammo xo'jayinman-ku. Yo'q, ha, nimaga bu kiramas? Yo, mani jo'ram-ku bu. San jinnimisan? Jo'rajon, eshitdim, merosli bo'lsa, otam o'rnida otam bo'lgan sayin onam o'rnida onam. Qas. Bunaqa payt ha, otang bo'lib qolaman ha. Sigaret bersam bermaysan-ku. Jo'ra. Ha, yer, yer, hazil, yer. Ey, akajon, shu tilla do'konlar hammasi mangami? Sizga. Bu nima bu? Shohruxxonni konsertiga biletmi? Bu o'ynaladigan mashinaga chipta. Ha, yo'q, e. Opajon, assalomu alaykum. Bu tillalar tillami, originalmi? Original, voy. Bijuteriya emasmi ishqilib? Mana shu tolkalar dahga. Men senga va'da bergan boyliklari mana men seni tilladan ko'maman. Ha, istasang bu falakdan oyni olib beraman, yulduzlardan bo'yningga marjon taqib qo'yaymi? Ya akajon, gavhar.